Mavzuni davom ettiramiz. Vaksinatsiya jarayonida bir necha xil vaksinalar qo'llanilmoqda. Qizig'i shundaki, koronavirusga qarshi emlangan shaxslarda boshqa vaksina olish istagi paydo bo'layotgan holatlar ham uchrab turibdi. Xo'sh, bir kishi ikki xil vaksina olishi mumkinmi? Uning nojo'ya ta'siri kuzatilmaydimi? Ushbu savollar yuzasidan muxbirimiz mavzuni yaqindan o'rgandi. Aynı kun geçe Özbekistan'da 8.318.126 doza vaksinadan faydalanılgan bo'lib, ularning 2.055.938'tasi ikinci dozada ve 808.654'tasi ise üçüncü dozada kullanılgan. Emlash jarayoniga qamrab olingan jami aholi soni 5.453.534 nafarni. Shu kun geçe koronavirusga karşı to'liq emlab bo'linganlar soni ise 1.257.768 nafarni tashkil qilmoqda. Ushbu emlanayotgan fuqarolarning ba'zilarida ikki xil vaksina olish istagi tug'ilyapti. Misol uchun birinchi bosqichda O'zbek-Xitoy vaksinasini olgandim. Ikkinchi bosqichda Moderna olsam bo'ladimi deya shifokorlarga murojaat qilayotganlar ko'p kuzatilmoqda. Lekin soha xodimlarining ma'lum qilishicha, bir necha xil vaksinalar bilan emlanish nojo'ya ta'sirlarni keltirib chiqarishi mumkin ekan. Bir vaksinada emlanish boshlangandan so'ng shu vaksinani to'laqonli barcha bosqichlarni emlatib tugatish zarur. Sababi ki iki vaksina orasida chumuvchilik yoki organizmda immun hujayralar orasida anglashilmovchilik kelib chiqishi mumkin. Agar antitanachalaringiz vaksinadan so'ng yaxshi rivojlanib va yaxshi sizni himoya qilsa, boshqa vaksinani olishga ehtiyoj qolmaydi. Lekin juda ham qiziqi boshqa vaksinani olaman degan qiziquvchilar bo'lsa, albatta 3 oy 6 oy shifokor nazoratida bo'lib va shifokorlar ko'rsatmasiga asosan keyingi vaksinani olishlari mumkin. Shuni ham aytish kerakki, bugun fanda bir vaksinani boshqasi bilan qo'shib emlash qanday oqibatlarga sabab bo'lishi to'g'risida ma'lumot yo'q. Shunga qaramasdan o'zboshimchalik bilan qaror qabul qilishga ham haqqimiz yo'q. Shuningdek, mutaxassislar homilador ayollarga vaksina olishning ziyoni bor yoki yo'qligiga doir tavsiyalarni ham taqdim qilishdi. Aynan mutlaq mumkinmas bo'lgan kontingent orasida homilador ayollar bor, tuqqan ayollar bor va emizikli ayollar bor. Bu qarshiliklarni qo'yilishiga sabab bu vaksinalar ishlab chiqish jarayonida va klinik tekshiruvlar o'tkazish jarayonida homilador ayollarda, emizikli ayollarda tadqiqotlar o'tkazilmagan. Homilador ayolga yo bo'lajak farzandiga qanday ta'siri o'rganilmagani bois bu kontingent aholimiz vaksinatsiya bilan qamrab olinmaydi.